Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men anesteziologa va reanimatolog kafedrasi dotsenti Pardavshkor Kulyevich. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi O'zbekiston Respublikasida shoshilinch va tez tibbiy yordam xizmatini tashkillashtirish. Tez tibbiy yordam xizmati O'zbekistonda shoshilinch tez tibbiy yordam xizmatini tashkillashtirish maqsadida zarur bo'lgan bo'limlar. Ular maxsus stansiyalar, shifoxonalar, tez yordam va ilmiy tekshirish institutlaridan iborat. Stansiyaning asosiy vazifasi belgilangan territoriyada shoshilinch tez tibbiy yordamni ko'rsatish. Bemorlar va jabrlanuvchilarni shifoxonaga olib borish. Favqulodda vaziyatlarda esa medika-sanitar buzilishlarni barham berish. Tez yordam brigadasining tarkibi: vrach, felsher, ikkinchi felsher yoki hamshira va haydovchidan iborat. Birlamchi malakali vrachgacha tibbiy yordam felsherlik brigadasi tomonidan ham ko'rsatiladi. Uning vazifalari: jabrlanuvchi holatini diagnostikasi, shikastlovchi faktorlar ta'sirini to'xtatish, klinik o'limni oldini olish chora-tadbirlarini tez bajarish, qulay sharoit yaratib, jabrlanuvchini shifoxonaga transportirovka qilish. Jabrlanuvchilarga shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish uchun zarur vaqt me'yorlari. Bu butun dunyoda qabul qilingan oltin vaqt deb aytiladi. Birinchi platinali yarim soat. Bu tez yordam chaqirilib, bemor shifoxonagacha olib borgungacha vaqt 3 ta 10 daqiqadan iborat. Birinchi 10 daqiqa jabrlanuvchiga yetib borish. İkinci 10 dakika vaka sodir bo'lgan joyda tekshiruv va yordam berish. Uchinchi 10 dakika shifoxonaga transportirovka jarayonida nazorat, tekshiruv va davolashni davom ettirish. Jarohat olgandan shifoxonada maxsus yordam berilgunga qadar oltin vaqt deb aytiladi. Bu alohida tekshiruvlar, rentgenologik, laboratoriya, ultratovush, kompyuter tomografiya va mutaxassislar ko'riklari o'tkaziladi. Tez yordam mashinasi shahar sharoitida 10 daqiqada, qishloq sharoitida esa 20-30 daqiqada yetib borishi belgilangan. Rasmda birlamchi tekshiruv ko'rsatilyapti. Shoshilinch vrach yordamini ko'rsatish algoritmi. Birinchi, voqea sodir bo'lgan joyni diqqat bilan nazorat qilish. Ikkinchi, aniqlash nima bo'ldi. Uchinchi, aniqlash qachon ro'y berdi. Va to'rtinchi, jabrlanganlar sonini aniqlash. Voqea sodir bo'lgan joyda albatta o'zingizni, xavfsizligingizni ta'minlash juda muhim hisoblanadi. Birinchi navbatda hayotga xavf tug'dirayotgan holatlarni aniqlash, masalan, nafas, qon aylanishi, markaziy asab tizimining o'tkir buzilishlari. Suratda ko'rsatilayotgan birlamchi ko'rik, bemor reaksiyasi, nafas yo'llari o'tkazuvini ta'minlash, holatni baholash uchun atigi 8-10 sekund vaqt berilgan. Shikastlangan bemorni birlamchi ko'rik A, B, C, C sxemasi bo'yicha o'tkaziladi. Ingliz harflaridan belgilangan A, E nafas yo'llari o'tkazuvchanligi baholash va tiklash, B nafas holatini baholash,
C. Qon aylanishini baholash. Va C. Umurtqaning bo'yin qismi ko'rigi va bo'yin bog'ni bog'lash. Tez tibbiy yordam ko'rsatish parallel ravishda olib boriladi. Quyidagi holatlarda bo'yin bog'ni albatta bog'lash lozim. Politravmada, umrov yuqori yopiq jarohatlarida, jarohat natijasida hushning buzilishida, yuz jarohatlarida, umurtqa pog'onasi deformatsiyasi va og'riqlarda. Shoshilinch holatda birlamchi ko'rik. Birinchi, voqea sodir bo'lgan joyni ko'rigi. Ikkinchi, hush darajasini aniqlash. Qisqa nevrologik tekshiruv. Jabrlanuvchini yechintirish va ABC bo'yicha reanimatsiyaning birinchi bosqichini o'tkazish. Reanimatsiyaning birinchi bosqichi va uning etaplari. Aytganimizdek, birinchi etap nafas yo'llari o'tkazuvini ta'minlash. Safar uchligi yordamida og'izni ochish va sanatsiya qilish, boshni orqaga maksimal bukish, pastki jag'ni siljitib, yuqori zarfga fiksatsiya qilish. Rasmda ko'rayotganlaringizlar, mana birinchi rasmda til ildizi tiqilgan, bosh orqaga bukilayotgan holatda til ildizi ko'tarilib, nafas yo'llari ochilyapti va pastki jag' fiksatsiya qilinish texnikasi. Reanimatsiyaning ikkinchi etapi o'pka sun'iy ventilyatsiyasi. Eng oddiy va effektiv usullardan og'izdan og'izga, og'izdan burunga yoki havo o'tkazuvchi naycha orqali o'tkazilishi lozim. Havo o'tkazuvchi naychani og'iz orqali o'rnatish. Agar to'g'ri o'rnatilganda nafas erkin o'tadi. Rasmga to'g'ri qilinglar. Nafasning hajmi o'rtacha 500-600 ml, nafas soni esa 12-16 martani tashkil qiladi. Rasmda S-simon naycha orqali sun'iy nafas o'tkazilayotgan payt. Reanimatsiyaning 3-chi etapi yurakni yopiq massaji, ya'ni sun'iy qon aylanishini ta'minlash. E'tibor qilamiz. Reanimatologning qo'llarni joylashuvi tuz suyagining pastki uchligida. Yurak yopiq massaj texnikasida har bir massaj harakatlarida 4-6 cm chuqurlikka bosiladi tuz suyagi va massaj soni 100-120 ta daqiqada bajariladi. Mana strelkada qonning harakati ko'rsatilgan. O'pka sun'iy ventilyatsiyasi va yurak tashqi massaji. Ikki reanimator o'tkazayotgan paytda birisi sun'iy nafas o'tkazayapti va ikkinchisi yurakni massaji. Agar massaj bu holatda ikkita reanimator ishtirokida bo'lsa, degansa birga 5 nisbatda o'tkaziladi. Ya'ni bir marta nafasga 5ta massaj to'g'ri keladi. Yurak holatlari fibrillatsiya holatida to'xtaganda defibrillatsiya o'tkazish mumkin. Buning uchun maxsus defibrillator apparatidan foydalanilgan holda litr kuchi, tok kuchi 200-360 joulgacha oshirib borilishi mumkin. O'tkazilgan reanimatsion ijobiy effekti va jabrlanuvchining tirilish belgilari nimalardan iborat? Ko'z qorachiqlarining to'rayishi, yurak faoliyatining tiklanishi, yirik arterial qon tomirlarida pulsing paydo bo'lishi, qon bosimining oshishi, nafas tiklanishi, teri rangining asliga qaytishi hisoblanadi. Bemorni jabrlanuvchini transparatorobga kirish faqat nafas va yurak faoliyati
tiklangandan keyin amalga oshiriladi. Nafas yo'llari o'tkazuvini tiklashda bir qancha asbob-uskunalardan foydalanish mumkin. Bu yerda ko'rsatilgan maxsus atsoslar, elektr va oyoq atsosi, so'rg'ichlari, respirator niqobi, yordamida sun'iy nafas o'tkazish texnikasi, laringal niqob, laringal naycha orqali nafas yo'li o'tkazuvini tiklash, nafas yo'llarini tiklashda havo o'tkazuvchi naycha, orofaringal naychalardan foydalanish, og'iz orqali va burun orqali naychalar namoyish qilingan. Maxsus respirator ambu qopchasi yordamida sun'iy nafas o'tkazish texnikasi. Konika funksiya bajarish, ya'ni laringal spazm, nafas yo'liga tiqilgan yotishdan nafasni o'tkazmagan holatlarda konikotomiya o'tkazish mumkin. Medikamentoz terapiya yurak faoliyatini tiklashda asosiy qo'llaniladigan dorilar. Bu adrenalin gidroxlorid 0.1% eritma 0.5 1 ml'dan asosan venachiga yuborish maqsadga muvofiq. Atropin sulfat 0.1% eritma 3 ml yuborilishi mumkin. Lidokain gidroxlorid 100 mg va kardoron 300 mg venachiga yuborish mumkin. Yurakning to'xtash xilini aniqlash uchun EKG yoki kardioskop monitor zarur bo'ladi. Qon aylanishining asosan 3 turi mavjud. Asistoliya, qorinchalar fibrillatsiyasi, holsizlangan yurak. E'tiborlaringiz uchun rahmat.